Salom hammaga, sizlar bilan yana shukur. Ta do'stlar, bugun mashina olmoqchi edim, lekin abman qilib ketishdi. Kvartiraga abman qilib ketishdi. Nima desam ekan? Mayli, endi bu ketdi, mayli, shu 600 ming minus bo'ldi, yana 100 ming. Xo'sh, bu narsani etmoqchi emasdim, prosti manda 1,5 millionmi, shunaqa pul bor edi, mashinada ham minusga kirdim, semi ochmoqchi edim, shuni etmoqchi edim. Lekin hozircha manda 700 ming bo'lib ketdi. Shuni mashina olmoqchi emasman, hozircha stop turamiz. Ili sizlarga boshqa video tayyorlamoqchi edim, lekin manda Black Pass'da hozir bugungi maqsad, bugungi video qilishimizdan maqsad Black Pass'da mavbette zaten yapacağımdan keyin menga ikkita serebrini kes bilan bronzovi kes berdi. Keyin men o'zimda ham ikkita bor edi. Bronzovi kessan 3ta bo'ldi, serebrinidan 1ta bo'ldi. O'sha hozir bugun o'sha video qilib turamiz. Hozir yana men 1250likni 1500 qilsam, mana bu skin bilan 10 black coin beradi ekan. Keyin bular mayli shuda. Asosiysi men bunga harakat qilyapman deyman. Shunga video olamayapman. Nabor bandit bilan nabor selejeni bular nima endi hozir ko'rsatmasizlar. Nabor o'sh bu yerda vaz 2115 kamda 105 mingga ghost 300 boshlay bo'ladi. Keyin slot. Keyin atelda endi passan endi bu passanskiy shumot deb o'tdi. Bu shart emas, lekin bizga slot bilan mashina kerak. Ili mana buni ham berar ekan. Black Pass olgandik-ku. Mercedes Benz buni ham shu kamida 350 uchib olsak bo'ladi, lekin menga shu yoqadi bu. Shuning uchun shunga harakat qilyapman. Mana mashina olmoqchi emasdim. Shunga harakat endi bu yo'q. Yana bitta slot berar ekan, keyin Adejda mana buni berar ekan. Adejda muhim emas, prosti slot bilan mashina muhim deya hozir buyurdi. Endi buni ham kamida necha kundan keyin berar ekan. Buni ham kamida 1 2 3 4 kundan keyin beradi. Aniq bo'lsa shu 3,5 4 kunlardan keyin. Hozir biz sizlar bilan kes ochamiz. Tadad. Buguncha shu videolar bilan amallab turasizlar. Bu menimcha shu videodan keyin kanalim obunachilar 100 ta bo'ladi. Hammaga katta rahmat obuna bo'lganlarga. Iloji bo'lsa chiqib ketmanglar. Bu yoq zo'r bo'ladi hali. Bu yoq to'xtatmayman, uje ketadi. Xudo shu kunlarimiz yaxshi berib tursa, video olamiz. Yangi kirganlar uchun yetib o'tishim mumkin. Bu case 75 black coin'dan. Qisqa bo'ladi. Ili tekinga ham o'zi har 24 soatda beradi. Hozir bitta bizga kesdan Black Pass'dan bitta keldi, ili Serebrenidan bitta keldi. Menda o'zi 2ta bor edi, mana bitta 3ta bo'ldi. Hozir sizlar bilan bu 3ta ochamiz, keyin ikkisini Serebrenidan bitta olamiz. Bismillah, shukr, ketdik. Qo'llab-quvvatlab, like bosib va kanalga obuna bo'lib turamiz. Yaqin kunlarda Hazli online Radminni hazli onlaynni chiqsa, xudo xolasa uni ham videolarni qilib, u yog'i zo'r bo'ladi o'zi. Bizga qaqra XP kerak edi, lekin 2 XP va bir oz de bu. Mayli, shukr, ketdik. Obnovit qilib olamiz. Hech bo'lmasa Audi atop bersa bo'lardi, Ford Mustang'ga orzu qilib turmaylik uni. Shukr, qanaqa normallik narsa bersin-da. Qana VIP qancha? 33 ming. Vay, yo ozroq. Mayli. Hazli online shu oyini oxirlarda chiqadi deyishgandek bo'ldi. Qayerdadir ko'rdim, lekin topolmayapman shuni. Chiqib qolsa o'shani to'g'ri video kerak bo'lsa stream ham qilaman to'g'risi. O'zim ham ko'p vaqt ko'p paytdan beri kutyapman uni telefonga chiqarganini. Shukr, ketdik yana bitta. VIP esa sotki bo'lardi, VIP kerak bo'layotgandi menga. O!
65 blok koyun. Normal normal yok çok ki. Blok koyunumuz yok idi bu zaman mesela oldu. Koyla maşa oldu. Seri binin yine maşa bitti. Bronzlu bir seri binin. Bitti var. Bir dam nimalar bor ekan. Eng Volkswagen Jetta. Menimcha PPS bu. Mana bitta PPS. Aniq bo'lsa endi o'sha chiqsa aytib bo'lmaydi lekin. S63 AMG bor ekan. 6 million 100lik. Endi aytib bo'lmaydi u narsa chiqadimi to'g'risi. Shukr, ketdi. Kana. 4 XP. Ay. E46'ını verse ya ki bunu verse ya normal bulardım. Mayla. Roll etti. O 4 XP. O kakras kayla bu amimiz. Kayla bolla 10 level bulduk. 37. 37 4'ta bilen 10 levelimiz bize chatni yoqib turamiz. Bizaga hozir quest'dan narsa ham keladi. 4 XP. Oo mana. Oo yorvordik lekin yorvordik. Kayfiyatim bitta ko'tarilib ketdi, to'g'risi. Va bu yerda zadaniya ham bajarildi mana. 200 ochko berib yubordi mana. O kakras bitta 50 talikdan bitta bajarsak bo'ldi ekan-da. Klatta ishlab kelsak ham bo'lar ekan. Endi mashinamiz yo'q, bir amallaymiz xullas. Xo'sh, rouletda yana nima bor? Voy, bля, qaysidir yiban dalboyob otib ketdi. Shunaqa to'g'ri ruslar vobshe men nervimni shunaqa o'ynayapti, to'g'ri. Agarda Hazli online chiqadi, Hazli o'yinidan chiqqandan keyin mana shu Black Russian o'chib tirasam kerak, to'g'ri. Chunki shunaqa bugun to'rt aytaman. Mansori degan semiyadagilar 150 mingga 3 rang beramiz deb yozib qo'ygan ekan. Semiyaning glavniysidan so'radim, 3 rang 140 mingmi dedim. Da dedi. Unda bersam shu rang ko'tara 3 rang qilasam desam, xo'p dedi, 2 rang qildi, semiyadan chiqarib yubordi. Birozdan keyin semiyadan chiqarib yubordi. Ha, men 150 mingga uxladim. Hamma o'sha gapdi. Dalboyoblardi. Вообще to'g'ri. U 65 blok qo'yin. Yo normal narsa keldi mayli. Bugunga bo'ladi mana normal narsa keldi. 2 XP. Bu yerda zazimiz bor edi bizdan. Mayli zaz hozircha kerak emas. Qani endi bizdan necha level bo'ldik? 10 level bo'ldik. Men 10 level bo'vordik, yorvordik lekin. Endi bu yog'iga furani bosamiz. Men hozir bu videoni to'xtatib turib, furada qanaqa ishlashini video qilaman. Mayli do'stlar, qo'llab-quvvatlab like bosib turganlar uchun, kanalga obuna bo'lib turganlar uchun kattakon rahmat. Bu yog'iga 100 ta obunachi bo'ldik. Bu yog'iga yana 1000 taga harakat. Endi bu yog'da oz-ozdan ko'tarilamiz, xudo xolasa. Hammalarga katta rahmat. Joningizga sog' bo'lsin.